Mandan xavotir olmang, yaxshi joyga joylashdim. Omon bo'lgin, bolam. Bolajonim, shu sal ro'zg'orga pul kerak bo'lib Pul qoldi. deysizmi? Jo'natishni ilojini qila olasan. Xo'p, onajon. Bolam. Ertaga jo'nataman, bo'ladimi? Xo'p. Pulni oldingizmi? Oldim, bolam, oldim. Ha, yaxshi. Mazang Ha? yo'qmi, nega yo'talyapsan? Yo'q, yaxshiman, ona. Hammasi joyida. Shunchaki sizni sog'indim, ona. O'shanga bo'lsa kerak. Aldamayapsan. Yo'q, hammasi zo'r. Ha? Sog'indim, ona. Bo'laman. Sog'indim. Qani, qanaqa joyda turibsan o'zi, menga ko'rsatchi. Ha? Nima ishlar qilyapsan? Ona, Ha? ovozingiz yaxshi eshitilmayapti. Nimaga, bolam? Alo. O'zim yana aloqaga chiqaman. Menda hammasi Alo, zo'r. bolam. Eshitilmayapti, ona. Eshityapsizmi, mani eshityapsanmi? Xo'p, bo'pti, ona. Nega doim yolg'on gapirasan? Bu yaxshi emas-u. Yolg'on gapirish yomon, to'g'ri. Lekin shu yolg'onim tufayli oilam xotirjam-da. Tirikchilik deb, bolam, onangni tashlab qo'yding, musofirlik nonini anchayin tishlab qo'yding. Qayt uyingga, qayt, bolam, darding.